Hammaga assalomu alaykum. AQShga student vizasi orqali qanday borsa bo'ladi? Oilali bo'lsam, oilam ham men bilan birga bora oladimi? Bank hisobimda qancha mablag' bo'lishi kerak? Qanday qilib kollej topishim mumkin? Student vizasi bilan borganda ishlash mumkinmi? Bugungi videoda mana shu savollarga javob beraman. Sizlar uchun foydali videolar ko'proq chiqishini xohlasangiz, videoga like bosib, ijobiy fikr qoldirishni unutmang. Demak, Amerikaga student vizasini, ya'ni F1 vizasini olish uchun I-20 formasini to'ldirish kerak bo'ladi. Bu formani sizga Amerikadagi siz tanlagan kollejingiz tomonidan, sizni kollejga qabul qilgandan keyin va siz kerakli to'lovlarni amalga oshirganingizdan keyin beriladi. Va siz I-20 formasini to'ldirib, intervyuga o'zingiz bilan olib kirasiz. Agarda siz oilali bo'lsangiz va turmush o'rtog'ingiz va farzandlaringiz ham siz bilan birga ketishni xohlasangiz, ularga ham alohida I-20 formasi to'ldirilishi kerak bo'ladi. Bundan tashqari, siz AQShda tahsil olayotgan jarayonda farzandlaringiz ham maktabda o'qishni xohlasangiz, viza olganingizdan keyin farzandlaringiz uchun F2 yoki M2 vizasiga topshirishingiz mumkin. Oilangiz uchun hech qanday to'lov bo'lmaydi, chunki I-20 formasi oilangiz uchun ham sizning kollejingiz tomonidan beriladi. Faqat siz intervyuda F1 vizangizning nusxasi va bolalar sizning farzandlaringiz ekanligini tasdiqlovchi hujjat ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Demak, kollejga qabul qilinganingizdan keyin to'lovlarni amalga oshirib, I-20 formani olganingizdan keyin onlayn vizaga DS-160 formasi orqali topshirasiz va confirmation raqamining nusxasini intervyuga o'zingiz bilan olib kirasiz. Bu formani to'ldirayotganda ma'lum bir formatda rasmingizni kirgizishingiz so'raladi. Bundan keyingi jarayon intervyuga onlayn navbat olinadi. Viza asosan 120 kunga beriladi. Agarda siz o'qishni davom ettirmoqchi bo'lsangiz, vizangizni uzaytirishingiz mumkin. Intervyuda I-20 formasidan tashqari sizga pasport va bank hisob raqamingiz nusxasi kerak bo'ladi. Hisobingizda esa kurs davomida sizning xarajatlaringizni qoplaydigan miqdorda mablag' bo'lishi kerak. Bular masalan, kurs narxi oyiga o'rtacha $2000 bo'lsa, 6 oyi $12000 bo'ladi. Ijara narxi oyiga o'rtacha $700 bo'lsa, 6 oyi $4200 bo'ladi. Va yeguliklar uchun bir kishiga o'rtacha oyiga $300 bo'lsa, 6 oyi $1800 bo'ladi. Demak, jami hisobingizda o'rtacha $18000 bo'lishi kerak. Buni albatta taxminan hisobladim, chunki hamma shtatda narxlar har xil. Men esa New York shtatiga ko'ra hisobladim. Endi esa qanday qilib kollejni topishingiz mumkin? Kollejlarni languageinternational.com veb-saytida qidirasiz. Maslahatim, reytingi baland kollejlarni tanlang, o'shanda viza olish imkoniyatingiz ham yuqori bo'ladi. Video ostida ba'zi kollejlarning veb-saytini qoldiraman, bemalol kirib tanishib chiqishingiz mumkin. Sizga yoqqan kollejni tanlaganingizdan keyin kollejga email orqali murojaat qilasiz va ular sizga kollejga qanday registratsiya qilishingiz mumkinligi va to'lovlari haqida ma'lumot berishadi. AQShda student vizasi bilan ishlash uchun kollejga murojaat qilsangiz, ular sizga kollejni o'zida haftasiga 20 soat atrofida ish taklif qilishadi. Ba'zi studentlar kollejdan tashqarida ham ish topib ham ishlashadi. Faqat darslarni qoldirmaslik juda muhim. Bugungi ma'lumotlarim shulardan iborat. Keyingi videoda uchrashguncha omon bo'ling.